Do'stlar, savolinglar bo'lsa, albatta kommentariy tubiga yozinglar. Men sizlarga qo'limdan kelishicha javob berishga harakat qilaman. Meni qo'llab quvvatlagan akalar, opalarimizga, hammalarga minnatdorchilik bildiraman. Do'stlar, sizlarni qaysi aeroportlar qiziqtiryapti, nima haqida? Hozir Vnukovo aeroportidaman, aytib o'tdim. Bu yoqda Buxoroga registratsiyalar bo'lib o'tmoqda. Uni ham video chiqaraman 8:30da, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Do'stlar, sizlardan подписка bosib, layk bosib ekansiz, menga albatta ahamiyatli. Nimaga deganda, bu videolarni ko'proq odam ko'rishi uchun albatta bitta bittada layk bosib, подписка tugmasini albatta bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Без документ akalarimiz, qanaqa problemalar bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Men qo'limdan kelishicha sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Do'stlar, yana bir narsani aytaman: yomon kommentariy yozgan akalar, opalarimizga iltimos, yomon kommentariy yozmanglar. Nimaga deganda, men chiqib olib, u yoq bu yoqni ko'rsatib или unaqa qilib yomon videolarni olganim yo'q. Sizlarga foydali bo'ladigan maqsadda videolarni olyapman.